O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023-yil 23-oktyabr kungi 316 sonli farmoyishi ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyatida tarkibida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bo'lgan dori preparatlarining noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish tezkor profilaktik tadbirini o'tkazish samaradorligini oshirish maqsadida bir qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan joriy yilning 24-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, tezkor qidiruv departamenti, jinoyat qidiruv xizmati, giyohvandlik vositalarini noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruh hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan tegishli idora va tashkilot vakillarini jalb etgan holda bir qator profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Dastlab Andijon shahar xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-son umumta'lim maktabida biz o'quvchi yoshlar giyohvandlikka qarshimiz shiori ostida profilaktik uchrashuv o'tkazildi. Unda giyohvandlik illatining qurboniga aylangan ko'plab yoshlarning ayanchli taqdiri to'g'risida hayotiy voqeliklar so'zlab berilib, barcha ogohlikka chaqirildi. O'quvchi yoshlar ham o'zlarini qiziqtirgan savollariga atroflicha javob olishdi. Giyohvandlikka qarshi kurashish, ularning zararli oqibatlaridan kishilarni xabardor qilish, targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish doimiy va muhim faoliyat turlaridan biridir. Chunki asr vabosi giyohvandlikka chalingan kimsalar oilasining tinchi buzilayotgani, farzandlarining qarovsiz qolayotgani, o'zlari esa salomatligini yo'qotib, bevaqt o'lim topayotgani hech kimga sir emas. Andijon qishloq xo'jaligi va agrar sanoat instituti va Andijon mashinasozlik instituti hamda uning akademik litseyida giyohvandlik asr vabosi shiori ostida tashkil etilgan davra suhbatlarida aynan yuqorida tilga olingan ayanchli holatlar bo'yicha atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Shuningdek, Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi Andijon filiali hamda Andijon shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli shoshilinch tez tibbiy yordam markazlariga borilib, narkotik psixotrop dori vositalarini saqlash omborlari va ichki dorixonalari hamda nazorat ostidagi dori vositalari bilan ishlovchi bo'limlaridagi dori vositalarining saqlanish va realizatsiya qilish tartiblari ko'rikdan o'tkazilib, kerakli maslahat va ko'rsatmalar berildi. Viloyatdagi dorixonalar ham ko'rikdan o'tkazilib, dorixona mutaxassislariga nazorat ostidagi dori vositalarini noqonuniy realizatsiya qilish jinoiy javobgarlikka tortilishi yuzasidan tushunchalar berilib, ogohlikka chaqirildilar. Dorixona mas'ul xodimlaridan ogohlantiruv tilxatlari olindi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Andijon akademik litseyida o'tkazilgan zakovat intellektual o'yini ham giyohvandlikni oldini olish va unga qarshi kurashish bo'yicha qonunchiligimizdagi o'zgarishlar hamda yangiliklar xususida bo'ldi. Musobaqa yakunida g'olib va sovrindorlar munosib rag'batlantirildilar. Bundan tashqari akademik litseyning sport zalida biz yoshlar giyohvandlikka yo'q deymiz shiori ostida sport musobaqasi o'tkazilib, ushbu musobaqa g'olib va sovrindorlari ham O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatining esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Hozirda bu boradagi profilaktik tadbirlarning o'tkazilishi davom etmoqda.